بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين alloh va taolodan madad so'rab biz qur'on ma'nolarini o'rganishda davom etamiz o'tgan suhbatimizda ambiya surasidan bir qancha oyatlar ma'nolarini o'rgangan edik shundan ambiyo surasini yigirma to'qqizinchi oyatiga kelgan ekanmiz alloh va taolo aytadiki alloh taolo aytadiki qurayish kofirlardan yoki bo'lmasa bu butun insoniyatdan kim bo'lishidan qat'iy nazar men ilohman deydigan bo'lsa ollohdan o'zga men men xudodan boshqa ya'ni olloh yagona ma'bud ollohdan boshqa men ham ilohman deydigan bo'lsa mana shu odamni jahannam bilan biz jazolaymiz uni olovda kuydiramiz biz zolimlarga xuddi shunday jazo beramiz dedi zolimin zolimlarga xuddi shunday jazo beramiz o'zi eng katta zulm men ilohman deyish ya'ni men ma'budman menga ibodat qilinglar deyish bu ma'no juda ham ya'ni odamlarni qo'rqitadigan narsa bu buni olovda kuydiramiz deyapti de alloh taolo men ilohman deyish ya'ni odam ochiqchasiga men robbilaringman deyish fir'avnga o'xshab masalan yoki shayton masalan men sizlarni robbilaringman deb odamlar quyoshga ibodat qilganda quyosh tagiga borib turib olar ekan mana ular menga ibodat qilyapti deb o'zini ibodat qilinayotganligi bilan kofirlar unga sajda qilayotganligi bilan faxrlanib shunaqa e, qiladi deydi shaytonni bu firavn shayton bular bu jazoga aniq muqarrar kiradiganlar va xuddi shunday ba'zi bir ilohlik sifatlarini o'ziga masalan e, davo qiladigan odamlar ham men ilohman degani g'oyibni bilaman deyish masalan odamlarni g'oyibdan ko'rib turaman yordam beraman deyish yoki sizlarga men baraka keltiraman deyish baraka alloh keltiradi baraka ollohdan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar al barakatu minalloh baraka ollohdan bir odam masalan qo'lini o'ptirib kiyimini silatib o'zini o'zi tavof qildirib o'shanga rozi bo'lib o'tirgan odam uh, ya'ni men ilohman demasa ham odamlar unga ilohga qilinadigan sajdalarni kelib qilib oyoqlarini tagiga kelib bosh qo'yib atrofini tavof qilib aylanib undan hojatlarini so'rab mana shu ishlarni qilaverishiga rozi bo'lib o'tirgan odam bu ilohman degani bu bu nihoyatda katta bir zalolat bu bu zulm ham o'ziga zulm qilish ham ollohni haqqiga tajovuz qilish ham unga sig'inayotgan anai bechora faqir esi e, e, pastlarga bu odam fitna bo'lib beryapti ba'zilari jinlar orqali ba'zilari bir olloh subhana va taolo imtihon uchun bergan bir g'ayri oddiy ishlari orqali odamlarni boshini aylantirib men ilohman menga ibodat qilinglar deganday qilib turib o'zini ko'rsatib e, ya'ni tilida olloh deyishi mumkin e, namoz o'qishi mumkin lekin qiladigan amalini qarasangiz odamlarni o'ziga sig'intirishga qaratilgan bo'ladi darslar o'ziga sig'intirishga qaratilgan hikoyalar tushlar e, ya'ni hech kim men bilan hazillashmasin e, men undayman men bundayman menda bir hislat bor yaqinda tush ko'ribman ekan tushimda unday bo'libdi bunday bo'libdi gaplar aylanib keladi hammasi bitta gapini aytganda menga sig'ininglar mendan hojatlaringni so'ranglar ibodat bo'lsa menga qilinglar madad bo'lsa mendan so'ranglar degani bo'ladi bo'lmasa shu uh, pirlari bilmaydimi muridlari uni rasmlarini ko'tarib qalbiga qo'yib yurganligini hojati bo'lsa o'shandan so'rayotganligini ya'ni bilmaydimi ular balki aksincha ular bilish buyoqda tursin o'zlari talab qiladi o'zlari aytadi yani, qiynalib qolsalaring bizni eslasalaring biz sizlarga yordam beramiz deb turib har xil ko'rinishlar bilan uni aytib qo'yadi ba'zan tushda aralashtiradi ba'zan hikoyalar bir tarixiy misollar bilan mana ham qaysi kuni moshinasi bilan ovora bo'lib ketgan ekan unday bo'libdi keyin qarasa yana avariya ham bo'lmay moshina ham pachoq bo'lmay qolibdi ekan borib bir daraxtga uribdi yopirim degan ekan o'sha payti shunday o'tib ketibdi daraxt ham yo'q bo'lib qolibdi oldidande mana shunga o'xshagan bir sabsatalar odamlar mana shuni orqasidan ollohni qo'yib o'shalarga ibodat qilyapti o'shalardan so'rayapti e, ular bo'layotgan bo'lsa men ilohman menga ibodat qilinglar deb yo qol tili bilan shaytonga firavnga o'xshagan yoki hol tili bilan gapirib turibdi mana bunday odamlarni jazosi fadalika najzihi jahannam alloh taolo aytyaptiki biz buni jahannamda kuydiramiz najzi bizni qonunimiz sunnatimiz shu deydi alloh taolo zolimlarga xuddi shunday jazo beramiz Iı, bu oyatlar ya'ni biz uchun nihoyatda katta bir usullarni qalbimizda shakllantirish kerak odam tadabbur qilish kerak butun payg'ambarlarni da'vati boshidan oxirigacha butun da'vat mana odam alayhissalom nuh alayhissalom to'qqiz yuz ellik yil da'vat qilgan bo'lsalar bitta mana shu ma'noni mustahkamlashga qaratgan da'vatlarini ilahukm ilahu vahid sizlarni ilohlaring ma'budlaring yolg'iz olloh deb mana shu narsani biz yaxshi tushunishimiz kerak olloh taoloni bandalar ustidagi yagona haqqi ollohga ibodat qilish unga hech bir narsani sherik qilmaslik ollohni ustidagi bandalarni haqqi o'shanday shirk keltirmagan tavhidda turgan odamlarni olloh ularni jannatga kirgizishi hayot mana shu bilan o'tadi qolgan narsalar bular hammasi o'sha yo'l yo'lakay bo'lib ketayotgan narsalar kiyim kiyish ovqat yeyish uyda yashash sharoitlari bo'lish boshqa bular olloh taolo beraveradi kimga ko'proq kimga ozroq lekin asosiy narsa allohni tavhidi kimda kim mana kim, shu narsani agar ne, yaxshilab o'ylab qalbida allohni tavhidini yaxshilab joylab olsa bu odam eng baxtli odam bo'ladi alloh olloh va taolo mana shunday e, ya'ni tavhidga chaqirib ma'bud kim o'zi qanday e, zot ma'bud bo'lishi kerak

bu tafsirda ulamolar bu oyat tafsirida uch xil gapni aytishgan ekan ba'zilari aytishgan ekanki osmon bilan yer bir biriga qo'shilgan edi biz uni ajratdik bir biridan osmon bilan osmon hozir mana bizni yerni ustida shift bo'lib shundoq turibdi osmon ya'ni biz ko'rganday bir faqat gazdan iborat bo'lgan narsa emas bu osmon eshiklari bor bo'lgan jismlik narsa olloh mana shuni xabarini bergan unda farishtalar qo'riqlaydi yulduzlar bizga ko'rinib turgan yulduzlar mana shu biz ko'rib turgan osmonni ziynati u buni bepoyonligi buni kattaligini aql bovor qilmaydi unga hech kim chiqolmaydi ham oldiga borolmaydi ham mana shunday katta buyuk katta osmondan olloh subhanava taoloni amri farishtalar o'shandan ollohni amrini olib tushadi va bandalarni amallarini tepaga duolarini olib chiqib ketadi ana shu bilan ya'ni hayotda hozir yerda hayot bo'lib turibdi xullas ya'ni osmon bilan yer bir biriga qo'shilgan edi biz uni ajratdik dedi yoki boshqa tafsirda aytilgan ekanki osmon bitta yaxlit edi yer ham bitta yaxlit edi biz uni yetti qat qilib turib ajratdik osmonni birinchi osmonni qalinligini hadisda keladi besh yuz yillik masofa deb qalinligi osmonni ana uni eshiklari bor undan hech kim uni o'tolmaydi ham unga yaqinlasholmaydi ham keyin birinchi osmondan keyin o'rtada ochiqlik joy bor ikkinchi osmongacha u ham besh yuz ellik yo'l undan keyin yana uchinchi ikkinchi osmonni qalinligi besh yuz ellik orasi yana shuncha uchinchi osmon to'rt besh olti yettita osmon ana shunday qilib turib qatma qat qilingan har bitta osmonda birorta bir barmoq qo'ygilik to'rtta barmoq qo'ygilik ochiq joy yo'q ekanki illo o'sha yerda bitta farishta allohga tasbeh aytib tahlil aytib takbir aytib e, turadi degan bu sahiy xabarlarda kelgan yer ham xuddi shunday bitta yaxlit edi alloh taolo uni yetti qavat yer qildi uni kayfiyati qanaqa allohga ma'lum bui yerni qat qatligi qat, yetti qatligi qanaqaligi lekin e, e, ya'ni juda ko'p xabarlarda kelgan yetti qavat yer va yerdan keyin mana osmongacha bo'lgan masofa ochiq joy keyin osmon boshlanadi mana bu o'sha yer bilan osmon bitta nima edi yaxlit edi biz uni ajratdik dedi alloh taolo bu ikkinchisi uchinchisida e, osmon ya'ni nima edi rotaq degani bitgan edi biz uni ochdik degani yomg'irlar bilan uni ochdik ichidan yomg'irlar tushdi demak osmondan yomg'ir tushadi biz ko'rib turgan hozir bulutdan tushadigan yomg'irlar bizni ko'rganimiz bu lekin o'sha osmondan ham suv tushar ekan osmondan suv tushadi bu osmon ochilib osmondan suv tushishi yani ana shu alloh taolo osmonni ochib qo'yganligi va yer qotib tarashadak qotib yotuvdi uni biz ochdik osmondan suv tushgandan keyin biz uni ochdik osmonda ham ochdik yerda ham ochdik deyapti mana bu ikkita ikkalasi bir biriga qo'shilgandan keyin osmondan tushgan suv tuproqqa qo'shilgandan keyin mana shu suvdan suvdan hamma tirik narsalarni biz suvdan qildik dedi odamlar shuni ko'rgandan keyin ham iymon keltirmaydimi mana shuni ko'rgandan keyin kim davo qila oladi men qilyapman buni deb bir tomchi suvni osmondan tushirsin odamlar butun yer yuz yer kurrasi texnikasini yig'sin ulamosini <coughs> ilm odamlarini yig'sin bir tomchi suvni osmondan pastga tushirsinchi yoki bitta donni yerdan ko'kartirsinchi hech kim qilolmaydiku bu narsani nimaga bu narsani qilayotgan zotga sizlar iymon keltirmaysizlar afala yuminun kalla yo'qmi odamlarda bunday qaraganda ko'z yo'qmi fikr yo'qmi o'ylab qaramaysizlarmi shuncha ishni kim qilib beryapti sizlarga o'zidan o'zi bo'lib qolyaptimi yoki ana shu narsalarni ko'rgandan keyin odam olloh yolg'iz robbul alaminni de ma'bud deb inson ollohga qarab intiladi yana oyatda minal ma'i hayda har bir narsani tirik narsani suvdan qildik deganda tafsirda osmondan tushgan suv bilan tirik narsalar ko'kardi ya'ni bu o'simliklar ham ko'karishi jihatdan tirik hisoblanadi bir qaraganda e, jon jonivorlar boshqalar hammasi suvdan chunki osmondan tushgan suv tushmasa tirik jonzot qolmaydi chorva ham inson ham hech nima qolmaydi hamma o'ladi chunki osmondan tushgan suv bilan tirik e, yashaydi odamlar va e, o'simliklar ham shu bilan ko'karadi yoki bo'lmasa boshqa nimada tavsirida har bir tirik narsani biz suvdan yaratdik degani suv masalan erkak va ayolni suvidan urug'idan bola yaratdik mana bolasini hamma tirik jonzotni deyarli hammasini e, ko'payishi suv orqali urug' orqali ko'paytiradigan qilib qo'ydi bu ham bizni iymonga chaqirayotgan katta bir ibratli mo'jiza narsa bir tomchi suvdan ko'radigan gapiradigan eshitadigan shunday harakatlanadigan odam paydo bo'lishi hammamiz mana shunaqangi bir tomchi nutfadan suvdan paydo bo'lganmiz mana buni olloh yaratdi yaratyapti ko'z oldimizda bo'lyapti bu Man narsa mana shuncha narsani ko'rgandan keyin ham iymon keltirmaydimi odamlar a va yana alloh taolo o'zini yolg'iz robbil alamin yagona ma'bud ekanligini isbotlashda aytadiki va biz yerda odamlarga yer qimillab ketmasligi uchun tog'larni qo'yib qo'ydik va yana yerda tog'larni oralarida vodiylarni qilib qo'ydik yo'l bo'lishi uchun suv bo'la ya'ni vodiylar bor tog'lar masalan bir shahardan ikkinchi shaharga o'tish uchun or orada tog' bo'lsa tog'ni orasidan vodiydan aylanib o'tayotgan yo'llarni qilib qo'ydik shu tog'larni qarasangiz orasida yursa bo'ladigan tog'da aylanib o'tib ketsa bo'ladigan qilib olloh yaratgan agar tog'larni hamma joyga bunday qatlam qatlam qilib tashlaganda bitta qishloqdan ikkinchi qishloqqa o'taman desa tog' oshib o'tish kerak bo'lsa olloh qodir edi shunday qilib qo'yishga odamlar bir birinikiga yo'l topib borish uchun osongina o'tib olish uchun yerda qulay foydalanib qulay yashash uchun alloh olloh va taolo yerni shunaqangi bepayon tekis qilib qo'ydi va tog'larni qilgandan keyin ham tog'larni orasidan o'tadigan joylarni qildi bu tog'dagi hikmat tog'dagi ilmni odam o'rgansa umri yetmaydi bunga ui tagidagi boyliklar tog'ni tagidan qancha tillolar qancha elementlar chiqadiki odamni hayoti uchun zaruriy bo'lgan va tog' bizga butun suvni ushlab turadigan katta ym haligi suvni ushlab turadigan katta bir zaxira joyi qorlar borib tog'qa yoqqandan keyin tog'ni ustida turadi keyin kun isigandan keyin keragicha erib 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 kun isigan sari tog'dan bizga suvlar tushaveradi bu qanday katta qudrat qanday katta kuch mana shuncha hayot masalan bo'lyaptimi qarasangiz qorlar yomg'irlar borib tog'ni ustiga yog'yapti ichidan tog'ni ichiga suvlar kirib buloq bo'lib turib qancha qancha odamlarni sug'oradi bepoyon tog'lar hammasini vazifasi bor uni eng katta vazifasi yerni qimillab ketmasligi uchun pona vazifasida ta alloh taolo tog'larni qoqib qo'ydik deyapti ya'ni bu katta bir qudrat mana bunday qarasa allohni ne'matini ko'radi qani o'sha odamlar sig'inayotgan butlar sanamlar hojatini so'rab yurgan pirlari qaysi biri mana shu ishlardan birortasini qilib bera oladi kim qildi bu narsalarni yerni kim yaratdi undagi buncha narsalarni tog'larni daryolar bu o'simliklar hayvonlar shuncha hayot mana ko'zimiz ko'rib turibdi bunday hayotga nazar solsak juda katta bir qudratni ilmni ko'ramiz va va yana alloh taolo davom etadi odamlarga qalbiga tavhidni o'rnashtirishda işte. biz osmonni saqlangan shift qilib qo'ydik mahfuz degani tushib ketmaydigan ya'ni shundoq tushirib turibdi ustunsiz turibdi ustunsiz o'zi odatda masalan hech narsa o'zidan o'zi turmaydi nimadir ushlab turish kerak lekin osmon mana yani shunday saqlangan holatda yerni ustida shift bo'lib shuncha katta buyuk ulkan osmon shuncha qalinligi bilan shuncha uni ichidagi uh, nimadagi planetalari bilan osmon shunday yerga mana shunday shift bo'lib turibdi mahfuz bo'lganligi bu, bu saqlangan tushib ketmaydi yoki bo'lmasa mahfuz deganligini yana bir ma'nosi shaytonlar unga borib osmondan o'tib keta olmaydi ya'ni shaytonlardan osmon saqlangan unga jinlar shaytonlar osmonga borib yaqinlashib farishtalarni gaplarini eshitishga imkoniyati yo'q borgandan keyin ularga o'sha bitta yulduz bilan urib pachag'ini chiqarib umuman tilka pora qilib tashlaydi bu boshqa oyatlarda ikkala ma'no ham aytilgan ya'ni osmonda saqlanganligi yerga tushib ketishdan saqlangan yoki bir ma'nosida osmon saqlanganligi u shaytonlardan jinlardan saqlangan vau ayatiha kofirlar bo'lsa olloh taoloni oyatlaridan yoki ayatiha osmondan osmonni oyatlaridan undagi shuncha olloh taoloni borligiga birligiga dalolat qilib turayotgan koinotni oyatlaridan yuz o'giryapti quyosh deysizmi oy deysizmi yulduzlar deysizmi shamol qor yog'ishi yomg'ir yog'ishi o'simliklar ko'karishi har bitta hayvonlarni masalan ko'payishi bular hammasi oyat mo'jiza bular odamlar bo'lsa o'shandan yuz o'girib shunday ko'rmaslikka olib yashayapti xuddiki o'zidan o'zi bo'lib qolganday undan ham yomoni men qilyapman shuni <imdurdu> deyish davosi bu men ilohman degan odamni davosi bu mana bu narsa eng katta zolim bo'lgan odam shu alloh taolo aytyaptiki ana unday odamni biz do'zaxga kuydiramiz deyapti olovda yondiramiz deyapti eng katta azob bu olovda yonish rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar sizlarni mana bu hozir ishlatayotgan olovlaring do'zaxni olovini yetmish marta sovutilgani yetmish barobar sovutilgani bu shunda sahobalar aytgan ekanki ey rasululloh o'zi shu olov bo'lsa ham yetardi o'zi degan mana olovga qo'lingizni tiqib ko'ring nima bo'ladi odam qanday yonadi gajillab olovda bu olovda yonaversa yonaversa yetmish barobar yana katta issiqlikdagi olov uni kengligi uni uni ichidagi vodiylari atrof to'la olov usti ham olov tagi ham atrofi ham ana o'shanda kuyadi kuyaveradi chiqmaydi hech qachon qanchalik katta azob bu nima uchun allohni tanomaganligi uchun ollohni e, ma'bud deb yolg'iz ma'bud deb bosh qo'ymaganligi uchun inson mana bu narsa qarang qanday katta ne'matki bizga alhamdulillah hozir mana shu ma'nolar bizni qalbimizga yetib keldi bu narsaga ishondik mo'min bo'ldik mana shu bilan mo'min odam xursand bo'ladi alloh taolo yana tanishtiradiki o'zini olloh shunday zotki kechasini kunduzini quyosh va oyni yaratdi va bu narsalarni hammasi falakda suzib ketyapti ya'ni falakda suzib ketishini qarang rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir ming to'rt yuz yildan oldin vaqtda buni aytdilar mana vahiy bilan qur'onda aytilindi hozir mana bu narsa ma'lum bo'ldiki butun planetalar yer bo'ladimi boshqa nimalar bo'ladimi fazoda suzib ketayotganligi buni agar odam o'rgansa aql bovor qilmaydigan darajada katta qudrat katta hikmat va ilmda inson guvohi bo'ladi yer shuncha katta narsa bizni ko'zimiz masalan hozir mana shu bepoyon tekis ko'rinib turgan yer yumaloq to'p shaklidagi yer fazoda shunday uchib ketyapti ketganda ham harakati mana shunday spiral nimasi bo'yicha harakat qiladi fazoda xuddiki haligi qush qanotini qoqib uchganda uzoqdan kuzatsa kuş, qushni harakatini ana shunday harakatda ketar ekan osmonlar yerlarda butun fazoda planetalarni harakati ana ha, shunday nimada suzib ketyapti bir biriga bo'lgan o'sha masofasi o'zgarmaydigan yer o'zini o'q atrofida aylanishi va shu ketishda bunaqasiga aylanishi yurishi harakati va shu bilan birga quyosh atrofida aylanishi va quyosh bilan birga qo'shilib harakat qilishi nechi xil harakat bo'lyapti butun ana shu harakatlar quyosh va oyni butun planetalarni harakati fazodagi harakati shunchalik katta tezlik bilan harakat qilishi va shu harakat qilish asnosida unda hayotni bo'lishi bu juda katta qudratni ko'rsatadi inson hech narsa bo'lmay qoladi bu harakatlarni oldida bu qudratni oldida inson hech narsa emas o'zi yer bir silkinsa odam bo'lari bo'ladi o'zi bir silkinsa ya'ni inson bir go'shtdan qondan iborat bo'lgan bir ojiz narsa yani ana shunday ojiz bo'lgan banda shuncha katta qudrat shuncha narsani ko'rganda ham u uh, narsalarni tan olmasligi yoki eng yomoni men qilyapman shularni deyishi mana bu ilohlik davosini qilgan odamni gapi bu kullun fi hammasi falakda fazoda sayr qilib ketyapti uchib ketyapti ya'ni alloh subhanava taolo o'zini rububiyatiga dalolat qiladigan qarang shuncha katta narsalarni aytdi inson bularni har bittasi haqida to'xtab bir fikr yurg'izsa juda katta ajoyibotlarni ko'radi yerni yaratilishiu undagi hayot osmon planetalar quyosh oy yulduzlar olloh aytgan hamma narsa mana kecha va kunduz masalan olloh yaratdi buni kecha va kunduz bir birini orqasidan kelishligi masalan kechasi shunday bir qanaqa narsaki bu xuddi qop qorong'i bir odamlarni ustiga yopilgan qorong'i yopinchiqqa o'xshaydi shunday libos bo'lib odamlarni ustidan bosadi ko'rinmay qoladi hech narsa bu har kuni biz buni guvohi bo'lamiz qorong'ulik keladi orqasidan yorug'lik keladi qorong'ulik keladi yana orqasidan yorug'lik ana shunday aylanib bir birini quvib yuradi ikkalasi ham ne'mat olib kelaveradi faqat yorug'lik bo'lib qolsa ham hayotimiz bo'lmas ekan faqat qorong'ulik bo'lib qolsa ham hayotimiz bo'lmaydi bu bular allohni ne'mati alloh Allah taoloni shunchalik katta bir ilmini qudratini hikmatini guvohi bo'lamiz har lahzada faqatgina ozroq bir qaraydigan aql tushunadigan bir fahm kerak bo'ladialloh taolo rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytyaptiki ey rasululloh sizdan oldin hech bir odamga biz mangulik hayotini bermadik siz o'lsangiz ular qoladimi ya'ni bu quraysh kofirlari rasulullohni o'lib ketishini istab ha qo'yib beringlar hali uni o'lib ketadi hali jovrob javrob o'ladi o'lsa qutulamiz buni bu hali uzoqqa bormaydi bu yaqinda o'ladi bu degan gaplarni gapirib turganlarida oyat nozil bo'lyaptiki hamma o'ladi ya'ni birorta odamga bir mangulikni qilib qo'ymadik biz va sizlargacha ham hamma o'lgan sizlargacha ham hech kim tirik qolmagan hamma o'lgan va sizlar ham o'lasizlar yoki siz o'lib ular qolarmikan mana bu narsa hamma uchun bir barobar bir qonunki insoniyatga bitilgan ya'ni tirik jonzotga bitilgan narsa o'lim ya'ni bu shunchalik haq bo'lgan narsaki o'lim hozir masalan nutq qilishimiz ovozimizni chiqishligi qanchalik haq bo'lsa o'lim shunchalik haq ya'ni aniq o'lamiz mana shunga ke tayyorlanish kerak o'lgandan keyingi hayot qabrdagi hayot va oxirat maqsargohida turib oldimizda sirot ko'prigi yo jannat yo do'zax mana shu narsaga inson ishonish kerak mana shu hayotga inson tayyorlanish kerak kofirlar aytyaptiki bu odam o'lib ketadi yaqinda olloh ularga javob beryaptiki o'lib sizlar qolasizlarmi yo sizlar kofir bo'lgan odam mangu yashaydimi kim agar kofir bo'lsa umri uzoq bo'ladimi mana bu savolni odam bersa odam juda xijolatchilik narsaki haqda turmasligini sababi ko'proq yashayin deb haqda turmaydi odamlar nima haqda turmagan odamlar yuz ikki yuz yil yashab haqda turgan odamlar juvarmak bo'lib o'lib ketyaptimi hammasi umr ham hammaga har xil berilgan alloh taolo mo'minni ham jonini olyapti kofirni ham jonini olyapti yahudlar ham boshqalar ham kambag'al ham o'zini umrini yashayapti boy ham o'zini umrini yashayapti yoki boy bo'lib mansabdor bo'lgan odamlar uzoqroq vaqt yashaydigan kambag'allar kam yashaydigan emas bu olloh beradigan narsa bu umr hech kimni bunga daxldorlik joyi yo'q butun dunyo yig'ilib bo'lsa ham bir odamni o'limdan olib qolaylik shuni desa yo'q hech kimni kuchi yetmaydi alloh subhana va taolo o'zi hayot beradi o'zi jonni oladi mutlaqo bizni ruhimiz jonimiz ollohni qo'lidagi bo'lgan narsa olloh berdi olloh oladi buni kasal bo'lib ham odam o'ldi degani emas bu yoki bir falokatlar bir narsalar bo'lsa ham o'ldi degani emas bu buni qancha buni nimasini isbot dalilini hammamiz ko'ryapmiz mana zilzila bo'lganda yer tagida qolib ketgan nechi kunlab qol odamlar tirik chiqqanlar bor undan boshqa buyoqda qancha odamlar o'lib ketyapti masalan har xil sabablar bilan sabab bi besabab odam bir nima bo'ladi yiqilib o'libdi o'libdi deb eshitib qolaverasiz bu o'lim haq bo'lgan narsa mana shu oyatdan ulamolar dalil olishganki rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan oldingi odamlardan mangu qolmagan ekan hammasi o'lgan degani va shu jumladan hizr alayhissalom ham vafot etgan u kishi tirik emas o'lgan deganligini ulamolar mana shu dalilda olgan dalildan yo'q hizr tirik desa unga istisnoga dalil kerak mana bu oyatdan istisno qiladigan ajratib chiqaradigan dalil kerak masalan dajjol tirikmi dajjol odam bolasi lekin tirikmi ha tirik u to hali oxir zamonda chiqadi yaqin qoldi chiqish vaqtiga uni iso alayhissalom o'ldiradilar babulut degan joyda falastindagi babu lut degan joygacha quvib borib orqasidan o'sha joyda uni jonini oladi deyilgan dajjolni ungacha hozir u bir orolda mana tami darini hadisida ochiq aytilgan bir orolda kishanlangan holatda turibdi uni kayfiyati allohga ma'lum qanaqaligi lekin tirik yajuj majuj masalan juda katta sonlik xalq u da odam farzandida ular ham yajuj majuj bir tog'ni orasiga zulqarnayn rahimaulloh ularni katta platina bilan oldini shuni qoplab tashlagan ollohni izni bilan o'sha platinani ortida ular tog'ni orasida ko'payib yotibdi hozir qarang yer kurrasini hamma joyini tekshirdik hamma joyga odam oyog'i yetib bordi deyilgan bilan lekin olloh ko'rsatmasa odamzot ko'rolmaydi bu narsani hali o'sha haligi platina to'siq ochilib ketsa har kuni ochib kelar ekan ular kovlab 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 kelayotganda bir bahya qolganda ochilishiga bo'ldi dekan xo'jayinsi ayta ekan kechib qoldi ertaga kelib kovlaymiz deygan inshaalloh demas ekan keyin kelguncha yana haligi kovlagan joylari to'liq bitib qolarekan alloh qudrati bilan yana kelib kovlasa yana shu gap oxiri chiqish vaqti kelgan paytda inshaalloh degan narsani olloh ularni uni tiliga solar <laughs> ekan o'sha boshlig'ini inshaalloh ertaga kelib kovlaymiz deganda ertasi kuni kelganda o'sha joygacha ochilish arafasida turgan bo'lar ekan shundoq ochganda ochilib ani keyin butun yer yuzini yajuj majuj tutib ketadi bu oxirat alomatlaridan bu oxirat alomatlari darslarimizda buni batafsil aytib bergan edik xullas yajuj majujlar hozir tirik shuni aytmoqchimiz ular istisno qilingan ya'ni hamma o'lgan deganda yajuj majuj istisno qilingan dajjol istisno qilingan Uh, yoki shaytonlar masalan shayton istisno qilingan umr ber menga deb ollohdan so'ragan yoki bo'lmasa bu yerda uh, hozir bashar deyapti basharlardan birortasiga mangulik bermadik degandan demak insonlarda masalan yaj majuj dajjol va iso alayhissalom iso alayhissalomni alloh taolo osmonga ko'tarib olib chiqib ketdik degan bular istisno kimda kim yana hizr ham bor shuni orasida desa dalil olib kelish kerak hizrni tirik deganligiga dalil olib kelish kerak bo'lmasa hizrni o'lganligiga bitta dalil shuki sizdan oldin birorta odamga bir mangulik bermadik siz ham o'lasiz ular ham o'ladi deyapti alloh taolo va yana hizr alayhissalom agar tirik bo'lganda edi rasulullohni oldilariga kelib rasulullohga iymon keltirishi va rasulullohga ergashishi shart edi jihodlarga qatnashishi shart edi rasulullohga yordam berish kerak edi bu narsa ya'ni iymon muqtazosi bu rasululloh aytganlar agar vallohi muso tirik bo'lganda edi menga ergashishdan boshqa narsa unga mumkin bo'lmasdi deganlar va iso alayhissalom oxiratdan oldin tushganlarida rasulullohni shariati bilan tushadilar rasulullohni shariati bilan hukm qiladilar u kishi payg'ambar bo'lib tushmaydi o'zlari payg'ambar lekin yangi risolat olib kelmaydilar rasulullohni risolatini bajaradilar u kishi ya'ni xuddi masalan boshqa odamlarday imomlardey yo'lboshchilarday u kishi ham katta yo'lboshchi odamlarga bir shariat bilan boshqaruvchi 'l tushadilar adolatli hakam bo'lib xullas ya'ni mana shu oyatdan dalil qilinganki hizr alayhissalomni o'lganligi ya'ni odamlar aytadi hizr alayhissalom tirik har yili arafatga borar ekan odamlar bilan ko'rishar ekan bir yigitni umrida uch marta ko'rinar ekan o'sha paytda agar hojatini so'rab qolsa so'rab qoldi bo'lmasa ketdi deb hojatini so'rab qolishdi hizrdan hojat so'rash uchun yuradi odamlar shuni paytida man u suyagi bo'lmay ekan degan degangaplar bo'lardi yoshligimizda bunday ushlasa yumshoq bo'lar ekan o'shandan hizirligini bilib olsa bo'lar ekan deb ba'zi odamlar kim bilan ko'rishsa shunday suyagini ushlab ko'rishadi hizr emasmikan mobodo deb yoki bir oppoq soqolli odamni ko'rsa albatta shu hizr bo'lishi mumkin degan tushuncha bilan gumon bilan borib ko'rishadiganlar bor bu noto'g'ri aqida bu noto'g'ri narsa u hizr alayhissalom o'tib ketgan u kishi rasulullohdan qancha oldin muso alayhissalom zamonasida o'tgan payg'ambar u kishi u kishi boshqa odamlardek o'zini hayotini yashab o'tib ketganlar nima dalil bilan aytyapsan desa mana shu oyat mana sizdan oldin hech kimga bir mangulik qilmadik yana boshqa sahih hadisda keladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki mana shu sizlarni hozir yerda yashab turgan holatlaringda yuz yildan keyin hech kim qolmaydi deganlar yuz yildan keyin bu yerda hech kim qolmaydi kullu nafsin hamma jon o'lim sharbatini totadi o'ladi bu odam ya'ni har bir odam o'ladi sizlarni biz yomonlik bilan va yaxshilik bilan imtihon qilamiz sinaymiz albatta bizni oldimizga qaytib kelasizlar deyapti alloh taolo mana bu hayotni qonuni alloh subhanava taoloni hayotdagi qonuni shuki odamlarni imtihon qilish biz imtihondamiz hozir va imtihon yaxshilik bilan ham yomonlik bilan ham bo'ladi kasallik bilan imtihon bo'ladi boylik bilan imtihon bo'ladi yoki faqirlik bilan imtihon bo'ladi yoki podshohlik bilan imtihon bo'ladi har qanday holatimiz imtihon yaxshilik bilan ham yomonlik bilan ham mana ayub alayhissalom hali bizni nimamizda keladi qissalarda alloh taolo u kishiga kasallik berib imtihon qildi yoki ibrohim alayhissalommaslan olovga tashlab imtihon qilindi juda katta ya'ni ummati tarafidan u kishi o'zini qavmi tarafdan otasi va qavmi qarindoshlari butun podshoh tarafidan qattiq siquvga sıkı, e, olingan ularni da'vat qilsa ular, da ular buni kofir bo'lasan deb oxiri ibrohim alayhissalomni yoqishga hukm chiqarilgan yoqqanda alloh taolo asradi qudratini ko'rsatdi hammalaringiz bilasizlar o'shandan keyin u kishi u yerda yashashga hech imkon bo'lmadi chiqib ketdi o'zini yurtidan iroqdan falastin yerlariga hijrat qilib chiqib ketgan alloh subhana va taolo undan keyin u kishiga juda katta mulk berdi ya'ni olloh mulki a degan u kishiga juda katta mulk bergan hatto rivoyatlarda keladi shaharlarga mollari shaharlarga sig'may ketgan ekan shunchalik katta bir baraka xayr barakani olloh yog'dirgan ya'ni olloh yaxshilik bilan ham imtihon qiladi yomonlik bilan ham imtihon qiladi olloh bir odamga dunyoni ko'p bergan bo'lsa olloh uni yaxshi ko'rar ekan degan qoida emas bu bir odamni kambag'al qilib qo'ysa olloh yomon ko'rar ekan degan emas man rasululloh sollallohu alayhi vasallam vasalam kishi edilar ya'ni olloh mulkni bergan qo'lida ushlab turmagan hech narsani shundoq kelganni tarqatib tarqatibonlar kelganni tarqatib orverganlar o'zlari xuddi qul yeganday yeyman qul o'tirganday o'tiraman dedilar lekin eng saidul bashar bu insoniyatni saidi agar rasululloh xo'p edi uhud tog'ini tillo qilib berardi alloh taolo rasululloh uni xohlamadilar olloh subhanava taolo mol dunyoni xohlagan kishiga beraveradi lekin o'sha berishi imtihon bo'ladi berishi ham imtihon olishi ham imtihon imtihon bo'lib odam mansabga ko'tariladi imtihon bo'lib qamoqqa kiradi imtihon bo'lib boy bo'ladi imtihon bo'lib kambag'al bo'ladi kimga kasallik beradi kimnidir baquvvat qilib qo'yadi ya'ni val deyapti alloh taolo yaxshilik bilan ham yomonlik bilan ham yaxshilik bilan ham ularni fitnalantiramiz ya'ni bularni sinaymiz imtihon qilamiz va ilayna turjon oxir alal oqibat bizni oldimizga qaytib keladi odamlar deyapti o'lmaydigan kim bor baquvvat odamlar ham polvonlar ham bo'ladi butun tosh ko'tarib polvon bo'laman deb soatlab ming ming soatlab vaqtini o'sha tosh ko'tarishda işte, ko'tarayotgan odamlar ham bir kuni o'sha toshni noto'g'ri ko'tarib yuborib mayib bo'lib e, bir umr mayiyb bo'lib o'tib ketishi ham mumkin hech umrida unaqa tosh ko'tarmagan odamlar undan ko'ra tetikroq bo'lib chopib e, sakrab yurganligini ham ko'rasiz yoki ming har qancha pohlavon bo'lgani bilan ertaga baribir <laughs> ollohni oldiga boradi <laughs> odam odam pohlamon bo'lib nima qila oladi masalan tog'ni talqon qilib yuboradimi daraxtni ushlab sug'urib oladimi joyidan nima qilib berolishi mumkin bu odam quruq bir <laughs> maqtanchoqlik o'zini ko'rsatib yurishdan boshqa narsa yaramaydi inson mana bu narsa ya'ni insonni o'zi asli kimligini tushunish va alloh subhana va taoloni qonunini sunnatini bilish odamga foydali ilm beradi mutakabbirlik qilmang katta ketmang o'ziz faxrlanmang olloh va taoloni qudratini ollohni robligini esizdan chiqarmang mana bu boshqaruv bu narsalar hammasi alloh taoloni boshqaruvi bilan bo'lyapti insonni qo'lida hech narsa yo'q la h vala illa billah biz faqatgina alloh va taoloni boshqaruvida mana shu imtihondamiz yaxshilik bilan ham yomonlik bilan ham olloh imtihon qiladi payg'ambarlarni qar qarang qanchasini boy qildi qanchasini kambag'al qildi zulqarnayn rohimaulloh olloh butun dunyoni u kishiga bo'ysundirib berdi yoki sulaymon alayhissalomga butun dunyoni bo'ysundirib berdi jinlar bo'ysundi shamol bo'ysundi dengiz nimalari jinlar hamma bo'ysundi qushlargacha va undan tashqari olloh mana bu bizni atoyimiz bu bergan bizni sovg'amiz xohla birovga ber xohla o'zing ishlat hisobi yo'q dedi shu darajada dunyoni bu yerda misdan buloqlar oqib oqib chiqarib qo'ygan endi tillolarni gapirmang endi u jinlarga buyursa butun dunyoni tillasini terib kelardi dengizni tagidan dur gavharlarni terib chiqarib bergan katta katta qasrlar katta katta shaharlar qurib bergan u kishiga mana bu narsada qudrat bormi shamolga buyursa agar bitta shamolga buyursa shamol uchirib ketadi davlatlarni da hammasini ana shunday qudratni berganda ana shuncha narsani ko'rganda u kishini gapirgan gaplari bu robbimni menga bergan fazli meni imtihon qilyaptiki men shukur qilamanmi yoki nonko'r bo'lamanmi mana bu olloh subhanava taoloni imtihoni mana shuni bilganimizdan keyin biz hech ham esimizdan chiqarmaylik alloh taolo sizga masalan mansab bergan bo'lsa yoki tijoratingizga bir rivoj berib qo'ygan bo'lsa g'ururlanib men kallam ishlar ekan meni olloh yaxshi ko'rar ekan men men deb manmansarab ketmang olloh imtihon qilyapti sizni yaxshi ko'rgani uchun bergan yo'q uni biling odam o'ylab o'ylaboraiki meni alloh yaxshi ko'rar ekan deb o'ylaydi qarasa ustuvoshlari butun qimmat atrofidagilarga qarasa bularda kambag'al hech nima yo'q qo'lidagi telefoni buniki qimmat uniki arzon minib yurgan moshinasi qimmat zo'r moshina minyapti ularga qarasa bir eski moshinada yuribdi yoki piyoda yuribdi butun tumshuq ko'tarilgan butun faxrlangan men boshqachaman menga olloh beryapti deb o'ylaydi yoki undan ham yomoni olloh beryapti emas o'zim qilyapman shu narsalarni deydi keyin keyin men beryapman boshqalarga deyishga o'tadi keyingi ki bosqichda bu ilohlik davo qilish davogarligi bo'ladi bular hammasi johillik olloh taolo bir odamni mansabga chiqarib qo'ygan bo'lsa hech qachon olloh uni yaxshi ko'rar ekan shunga chiqarib qo'ydi deb tushunmang hech qachon balki unga jazo bo'lishi mumkin u ko'proq ma'noda jazo bo'ladi olloh birga odamni boy qilib qo'ygan bo'lsa olloh buni yaxshi ko'rar ekan boy qilib qo'yibdi deb tushunmang agar olloh yaxshi ko'rsa boylik berib o'sha boylikda tavfiq beradi shu boyligini olloh yo'lida ishlatadigan qilib qo'yadi ana buni olloh yaxshi ko'radi olloh ilm beradida o'sha ilmini ilmi bilan birga rabboniylikni beradi odamlarga ollohni tanitib u odam din o'rgatadi o'zi ham amal qiladi boshqalarni ham o'rgatadi mana bu olloh yaxshi ko'radi bu odamni yoki bir mansabga agar nasib qilgan bo'lsa o'sha mansab orqasidan ollohni rozi qiladigan ishlarni qilishga tavfiq beradi ana yani buni olloh yaxshi ko'radi boshqasi hammasi imtihon odamni qo'lidan kelib ketadigan hech kim, olmaydı, kim olmaydı, bu dunyoga ustun bo'lolmaydi hech kim mangu qololmaydi hammamiz ollohni oldiga boramiz bu haqiqat bo'lgan narsa bu buni inkor qilayotgan odam aqlli odam emas bui hech kim bu narsaga ki, yo'q unday emas men undayman bundayman deb hech kim aytolmaydi alloh taolo aytadiki agar kofir bo'lgan kimsalar sizni ko'rib qolsa e rasululloh ular sizni masxara qilib oladi masxara qiladi ya'ni ko'rsa ustizdan kulibmanabi sizlarni olihalaringni eslaydigan ya'ni olihalaringni ayblab gapirib yurgan bizni olihalarimizni qulog'i eshitmaydi tili gapirmaydi deb yurgan hech narsaga emas degan shumi deb rasulullohni ustidan kulib masxara qilishadi o'zi aslida emasmi u olihalarni qulog'i eshitadimi yoki tili gapiradimi summun summunbu ya'ni ular ko'zi ko'radimi o'sha olihalarni birorta bir, bir foyda berib yo zarar beradimi yo'q quruq mana shu turgan haykalu mana shu haykallarga ibodat qilgan aql odamlar o'zlaricha endi rasulullohni ustidan kulyapti rasulullohni ko'rib qolsa mana olihalaringni gapirib yuradigan ayblab yuradigan odam shumi deb ular olloh va taoloni rahmonni zikriga kofir bo'lgan odamlar hech qachon rahmon dey olmaydigan odamlar olloh taoloni tan olmagan odamlar bo'lib ham ollohni rahmon ismini tan olmagan odamlar mana sulhida sulhida ham bismillahi rohmanir rohiym deb yozdirganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam ular bismikallohimma deb yozgin deb bismikallohimma deb yozdirtirgan ya'ni ollohni rohmanu rohim ismi bilan aytishga unamagan odamlar nima uchun desangiz o'zlari ham bilmaydi ya'ni johil kalla bir tomonga qotib qolgan bir kallani ishlatmaydigan odamlar o'zini kimligi esdan chiqib ketib qolgan odamlar inson shoshqaloqlikdan yaratildi dedi alloh taolo ya'ni inson shoshqaloqligidan yaratildi degani ulamolar buni ikki xil tafsir etgan ekan ajal degani arab tilida de tiyin loy ma'nosi ham bor ekan ya'ni inson loydan yaratildi bu haqiqat bu boshqa oyatda chunki e, ya'ni insonni ochiq oydin loydan yaratilganligi haqida e, sopoldan yaratilgan loy sopol bo'lib loyda lay, ham haligi eski bir hidlangan loydan yaratilganligi keyin uni sopol shaklda bo'lganligi va unga alloh taolo ruh berganligi haqida aytilgan ya'ni agarda ajalni hozir bu yerda loy ma'nosida desak o'sha ma'nolarni quvvatlagan bir ma'no bo'lib qoladi e, ya'ni inson loydan yaratildi yana bir nimada e, tafsirda ajal degani shoshqaloqlikdan inson shoshqaloqlik bilan yaratildi ya'ni bu deganiki shoshqaloq qilib yaratildi inson johil inson e, zaif dedi rasululloh sallallohu alayhi vasallam sen zaifsan odam zaif bitta joyi bitta nervi agar ishlamay qolsa til gapirolmay qoladi miyasiga qon quyilibdi deydi masalan nima degani bu o'sha tomirdagi tramplar borib mayda tomirga tiqiladi bo'ldi o'shandan keyin miya faoliyati qon quyilib qolsa bo'ldi ketdi degani odam yoki yuragiga masalani shunchalik ham odam zaifda bir xil odamlar bir qattiq kulib yuborgan paytda tomirni ichidagi o'sha tramplari bir qimirlab ketib tiqilib qolib o'lib qolib infarkt bo'lib yo miyasiga qon quyilib o'lib qolganlarni masalan ko'ramiz shu kabi inson shu darajada zaifmi bitta tiqilib qolib bitta haligi ichingizdagi qonni tomiringizni ichidagi narsaga uni hech kim chiqarib ololmaydi ham hech kimni kuchi ham yetmaydi ko'rmaydi ham hech kim uni o'ziz ham bilmaysiz shunday tiqila bo'ldi tamomsiz shu darajada inson zaif inson johil inson shoshqaloq <muchan> inson shoshqaloq qilib yaratildi buni rivoyatlarda keladi ollohu alam sahiyligini odam alayhissalomni loydan yaratib olloh taolo u, -u e, kishini ruhini boshidan boshlab biza ko'zidan boshlab berib ko'ziga bosh tomoniga ruh bergandan keyin beligacha ruh berilganda shunday qarab jannatni mevalarini ko'rib o'sha mevalarni olaman deb turmoqchi bo'lgan ekan hali buyog'iga ruh berilmasdan turib shunda aytildiki inson shoshqaloq qilib yaratildi inson shoshar ekan ya'ni bu inson tabiatida bor bo'lgan narsa ana bu narsani inson tabiatidagi shoshqaloqlikni qanday qilib turib davolash kerak va unga qanday muomala qilish kerakligini olloh o'rgatdi mana shu ollohni biz vahiysi bilan yursak agar o'sha shoshqaloqlik bizga zarar bermaydi bo'lmasa odam shoshilad shu darajada shoshilar ekanki ya'ni bizga azobni tezroq olib kel deb rasulullohdan kelib talab qildi jonga tegib ketdiku kutaverib tezroq kelsin osmondan tosh yoqsin bizga maloyikalar ayt o'sha maloykalaringga ayt bizga azoblarni olib kelsin deb o'shanga ham sabr qilaolmayaptiki azob tezroq kelmaydimi deb bo'lmasa azobga shunchalik nima qiladi bir joyda bir nongami bir narsada navbatda tursa odam ichi pitirlab ketadi qachon navbatim kelar ekan deb yoki bir <laughs> joyda safar <laughs> qilishda ham masalan qachon yetib boramiz de ichi pitirlab ketadi avtobusga minishda ham hammadan oldin minish kerak tushishda hammadan oldin tushish kerak ayniqsa bizni mana shu xalqimizga tekkan kasal bu o'zini uradi bir <laughs> joyga borib <laughs> nima uchun desa inson shoshqaloq qilib yaratilgan ekan o'zi inson shoshiladi bir <laughs> narsa tezroq tezroq bo'lsin deydi bolangiz tez katta bo'lib qolsa ko'zini oldida bolangiz masalan yoki mevani urug'ni eksangiz bir pasda katta daraxt bo'lib meva hosillar bo'lib ketsa birdan alloh va taolo ya'ni shunday yaratdiki narsalarni sekin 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 kattaradigan mana bola qanday bir tomchi suvdan qarang onani qonida sekin sekin shakllanib ruh berilib to'qqiz oy bo'lib keyin tug'ilib tug'ilgandan keyin ham Tuhul birdan chopib gapirib yugurib ketmaydi sekinlik bilan emaklab masalan yurib keyin gapirib asta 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 ishlarni o'rganib o'rganib katta bir mukammal inson bo'lyapti va qarishi ham sekin sekin qariyapti daraxtlarni o'simliklarni ko'karishi ham xuddi shunday alloh subhanava taolo mana shunday o'zini vaqt soatiga olib borib har bir ishni işte bajarar ekan lekin odam shoshiladi inson shoshqaloq hatto kofirlar shuni rasulullohga kelib turib bizga azobni tezroq keltir biz kutyapmiz deb turib shoshilganligiga olloh men sizlarga o'zimni oyatlarimni hali mo'jizalarni ko'rsataman shoshilmay turinglar hali vaqti keladi hamma narsani ko'rasizlar ya'ni insonga Etediki, busa, yapti, bu narsa kelavermaganiga aytadiki agar gaplaring to'g'ri bo'layotgan bo'lsa deb payg'ambarimizga qaratib aytyapti sahobalarga payg'ambarimizga qaratib bu e, va'dalar qachon bo'ladi va'da de aytyapsan mana azob keladi deyapsan qachon keladi azob yoki bo'lmasa yaxshiliklarni va'da qilyapti qachon bo'ladi u narsalar bu azoblar osmondan tosh yoqayotgan bo'lsa tezroq yoqsin biz kutaverib kutaverib toqatimiz toq bo'ldiku deb turib shunchalik azobni kelishini shoshiltiryapti alloh taolo ularga qarata hali shunday bir vaqt keladiki agar qani kofirlar bilsalaredi shunday vaqt keladiki ular o'zlarini yuzlaridan olovni kelib urishidan o'zlarini himoya qila olmayotganligini orqa tomonlardan kelib turib olov uryapti ularga o'zlarini himoya ham qila olmayapti ularni birov yordam berib olib chiqib ham ketmaydi u yerdan hali o'shanaqa vaqtni bilsalarida hali shunday oldilarida shunday holat bosqich borligini bu gaplarni <laughs> gapirmagan bo'lardi o'shanday holatni bilsa olib kel azobingni ayt robbingga qachon bo'ladi deydigan odamlar <laughs> qani bilsa edi hali bularni oldida mana shunday holatlar <laughs> kutyapti <laughs> balki ollohni azobi allohni vadasi to'satdan keladi fatabhatuhum ya'ni ularni ya'ni to'satdan ularni shoshiltirib qo'yadi fala yastatiuna roddaha ular bu azobni qaytarishga ham qodir bo'lolmaydi ollohni keltirgan narsasini ularga muhlat ham berilmaydi kerak bo'lsa ichib o'tirgan joyda o'sha butun lazzatli taomlarni yeb ichib o'tirgan joyda shundoq o'lib qoladi o'zi ham bilmay qoladi nima bo'lganini ana bu paytda keyin u orqaga qaytay desa qaytarilmaydi yordam so'rasa yordam berilmaydi ya'ni o'zi ham hayron qoladiki nima bo'ldi ekan deb yoki moshinada ketishda bitta avariya bo'lib ketadimi yo o'tirgan joyda u kutilmagan joydan shunday tarsde bitta keladi yoki bir yer qimillasa o'tirgan joyi unga qabr bo'ladi qoladi mana yaqinda yer qimillashda qancha minglab odamlar o'lib ketdi ko'zimizni oldida bo'lyapti o'sha narsa bizga bo'lmaydimi kim ayta oladi bizni yo'q bizga bo'lmaydi deb kim ayta oladi demak kechqurun uxlab yotgan paytingizda bitta Wha... yer bitta silkinsa bo'ldi ekan sizni masalangiz shu ekanda o'zi qayerga qochib qutula olasiz kerak bo'lsa o'sha jasadini ham olib chiqolmayapti odamlar uni jasadini o'sha betonlarni ichidan olib chiqishni ham iloji bo'lmay qolyapti o'tirgan joyi unga qabr bo'lib qolyapti hech o'ylaganmidiki uxlashdan oldin men shunda uxlaymanda ertalab qaytib turmayman deb o'ylaganmi odam yo'q odamni xayoliga ham kelmaydi bu narsa hali shoshilmang hali bo'ladi sizga bu uh, sizni buncha qimmatbaho mashinalaringiz ham bu qurib qo'ygan qasrlaringiz ham bu mansabingiz ham pulingiz ham hech nimagiz foyda bermaydi hech kim olib olmaydi hech kim yordam bera olmaydi shunday keladiki ollohni azobi o'sha kelgan paytda odam umuman hech narsa olmaydi qilolmaydimuhlat so'rasa muhlat berilmaydi sizdan oldin ham ey rasululloh payg'ambarlar masxara qilingan bu rasululloh sollallohu alayhi vasallamga tasalli bo'lyapti ey rasululloh xafa bo'lmang rasululloh quryaysh kofirlariga da'vat qilib turgan paytda ular ustidan kulib masxara qilib rasulullohni har xil laqablar bilan laqablab bu kofirlarni payg'ambarlarni dushmanlarini ya'ni yo'li shu ularni odati shu qachonki ularga bir odam kelib turib nasihat qilsa uni ustidan kulgan yo quvib chiqarib yuborgan yo o'ldirgan e mana shu odam bizga yaxshilik olib keldi demaydi ularga hozirgi kunda ham masalan hidoyatiga sabab bo'layotgan hidoyat nurni aytgan odamga har xil laqablar qo'yib bu terrorchi bu terrorist deydi lekin ularga ingliz tili yoki xitoy tili yoki karis tilini o'rgatayotgan muallim bo'lsa ularga o'sha narsa hurmatliroq bo'ladi badan ko'ra odamlarni tabiati shu ekan o'sha narsa bir ular uchun bir pul so'ramaydi payg'ambar kelib ulardan bir pul so'ramayapti ulardan meni hurmat qilinglar demayapti menga palon narsa yig'ib yo menga bir uy qurib beringlar menga minadigan markablar qilib beringlar demaydi payg'ambar ya'ni payg'ambarlarga tayinlangan narsa odamlardan mukofot olmasdan xizmat haqi olmasdan xolis yetkazasizlar degan mana shunday bo'lib turgan paytda ular masxara qilyapti rasululloh rasulullohga alloh subhana va taolo tasalli beryaptiki ey e rasululloh sizdan oldin ham payg'ambarlar masxara qilindi ular masxara qilib yurgan odamlarni masxara qilib yurgan narsalari ularni hammasini boshiga keldi ya'ni qani azob qani kelsin deydiganlarga keldi ustiga tosh yoqqanlar bo'ldi suv bosib ketganlar bo'ldi mana bu narsani hech kim insonni u azob kelishidan oldingi ummatlarga kelgan bo'lsa masalan suv bosib ketgan bo'lsa endi bizda unaqa suv yo'q biz alhamdulillah baland joyda yashaymiz yer qimillabti desa biz fayhatda emasmiz yer qimillayotgan zonadan uzoqroqda ekanmiz bizni yerlarimiz qattiq mana yaponlar ham aytyapti joylarimiz qattiq ekan uylarimiz mahkam ekan yoki bizni uyimiz yog'ochdan qurilgan boshqa e, depramga nimaga e, zinzilaga chidaydi bu e, deb odam o'zini o'zi uzı, o'ziga o'zi shayton kelib turib o'sha odamga uyqu dorini beraveradi yo'q senga emas u narsa senga baribir una qilmaydi deb turib baquvvat yeyish kerak vitaminlardan yeb qonni tozalab mana bunday qilib yursa mana shu nima qilib sog'lom bo'lib yurasan deb o'ziga o'zi sog'lik tomondan ham bir baloni kelib qolish tomondan ham allohni azobini kelishidan o'zini qutqarganday qilib yuradi alloh taolo mana shuni nimasida aytyaptiki ql sizlarni kechayu kunduz ollohdan kim qo'riydi kim sizlarni himoya qila oladi kechqurun uxlaganda ertalabgacha sizni o'lib qolmasligingizga kim kafolat beradi kim qaysi diktor sizni saqlab qola oladi ollohdan ya'ni alloh subhanau va taolo bir narsa qilaman desa sizni hech nima qilolmaysiz de, hech nima inson biror narsa qilib turib qutula olmaydi qani qarishingizni oldini olib qoling qani vitaminlarni iching butun dori darmon qiling dam oling sayohatlarga boring hech xafa bo'lmang faqat kulib yuringchi qarimaysizmikan ya'ni o'sha o'sha narsani o'zi odam boshini yeb qo'yishi mumkin o'sha ba'zi odamlar masalan bir baquvvat bo'laman deb bir narsalar ichadida o'sha narsasi uni buzadi hamma joyini keyin gapirib yuradi falon narsani ichib qo'ygan ekanmiz shu u birovni gapiga kirib mana shunaqa bo'ldik deb o'zi aslida alloh subhana va taolo odamlarga shu bir narsani xohlasa uni hech kim uni olib qololmaydi odam aldanadi o'zini sog'ligi bilan boshqasi bilan aldanadi al balki ular allohni zikridan eslashdan yuz o'girib yuribdi esdan chiqib ketgan olloh esdan chiqib ketib qolgan odamlarni o'zim deb qolgan hayotda yashayvergan qaragan hamma narsa ish besh hamma narsa ketyapti tijorat yuryapti do'konlar ishlayapti savdo bo'lyapti butun hamma narsa zo'rmi ana bu masxara qilishga o'tadi keyin musulmonlarni masxara qiladi dinni masxara qiladi da'vatchilarni masxara qiladi payg'ambarni ollohni masxara qilishga o'tadi mana bu odam shoshilmay tursin ozroq vaqt sizlar kutinglar biz ham kutamiz ozroqdan keyin keyin ko'rasiz nima bo'lishini juda ham qisqa vaqt bu tushday bo'ladi xuddi bir kundak bo'ladi lekin mana shu o'tib ketgan kun sizni shuncha mansabda yashagan kunlaringiz butun odamlar sizni orqangizdan butun chopib yurgan paytlar yugurib yurgan palonchi aka pistoncha tog'o bizni ishimizni qog'ullab bering deb yugurib yurgan paytdagi sizdagi mutakabbirlik sizdagi ollohni zikridan esdan chiqarish bu narsalar tush bo'lib qoladi hammasi ozroq vaqtdan keyin odamni ko'zi ochiladi ana shu paytda kim sizni himoya qiladi birorta bir uni sig'inib yurgan olihasibi olloh taolo aytyaptiki bizni oldimizda uni himoya qilayotgan olihalari bormi u olihalario'zlariga o'zlari yordam beraolmaydiyu ular ustiga bitta qush kelib turib ish bajarib ketsa kech meni ustimga unday qilmagin deyolmaydigan sichqonlar kelib turib ularni oldiga qo'yilgan ovqatlarini yeb ketsa u menga qo'yilgan bu birovni haqqini yemagin deyolmaydigan o'zini o'zi masalan ustiga chang tushib kelsa uni tartanak bosib ketsa bir joyini artib qo'ya olmaydigan shunday bir turgan olihalari u nima qilib beradi la o'zlariga yordam berolmaydi yoki odam bo'lgan taqdirda masalan ba'zilar shaxslarga sig'inadi bir <laughs> pirlarga <laughs> sig'inadi u go'yoki u pir unga baraka keltirsa borib kiyimlarini olib turib tabarruk qilish do'ppilarini olib boshiga kiydirib nima qilish qo'llarini o'pish undan qolgan ovqatlarini ichib qo'ysa piyolalar ushlagan choy ichgan piyolalardan ichsak o'tirgan joylariga o'tirsak undan barakalar bizga yuqsin deydigan o'sha muborak odamlari o'zlariga o'zlari hech narsa qilolmaydiku ular odam o'ziga bo'lmasa ular qarimayaptimi ular ular kasal bo'lmayaptimi ular o'lmayaptimi ularga musibat kelmayaptimi farzandi o'lsa farzandini olib qololmayaptimi o'sha eng yaxshi ko'rgan odami hayotidagi eng jigar nimasi bo'lgan bo'lagi farzandi masalan kasal bo'lib o'lsa ko'zini oldida o'sha uh, siz sig'inib yurgan odamingiz ham o'shani olib qolaolmaydi o'zini eng uh, yani aziz bandasini olib qolaolmaydi o'zlariga o'zlari yordam ber o'zlariga o'zlari yordam berolmaydi va ular bizdan qutulib ham ketolmaydi o'zlari ya'ni ular yushabun degani ya'ni bizni oldimizdan buni birov kelib turib tortib yur manaqa buni biz yordam beramiz bu bizga tegishli odam deb olib ketolmaydi shunchalik darajada bu narsa e, ya'ni aniq bo'lgan narsa shu endi shuncha gapdan keyin qarang shuncha narsa ko'rinib turibdi ko'zimizga hech kim bu narsaga javob berolmaydi hech kim yo'q men bunday qilaman yoki meni mana pirim bunday qila oladi men sig'inib yurgan mana bu ola ham bunga qodir deyolmaydigan odamlar nega bunchalik darajada nima qiladi ularda bir shubhasi bormi ularda bir bilmaydigan joyi bormi desa alloh taolo bunga javob beryaptiki balmattanavaba ula balki ularga va uni otalariga biz ko'p imkoniyat berib yaxshi hayotda hatto tola alayhim umr ularga umr uzoq bo'lib ya'ni uzoq vaqt maishatda yashavdi ana shu sababdan ularni ko'zlari ko'r bo'ldi qalblari ko'r bo'ldi ularni ko'zlari ko'r bo'lishini sababi ollohni bergan ne'mati ota bobolarimiz ham bizda otalarimiz o'zi boy bo'lib kelgan ekan bir puli ko'p odam bilan gaplashib qolsangiz uni albatta ota bobosi boy bo'lib chiqadi asli ota bobolarimiz o'sha o'ris kirishidan oldin bir zavod fabrikalari bo'lgan ekan keyin u uh, quloq qilib yuborgan ekan o'rislar uh, unday bo'lgan ekan bunday bo'lgan ekan biz o'zi boshidan bosh o'sha tijoratchi bo'lib ota bobolarimiz boy bo'lib kelgan ekan deb o'zini ham otasini ham boylik bilan xuddiki boylik bizga bu berilgan narsa bizni urug'imiz doim boy bo'lib kelgan deb o'zidan o'zi bitta katta bir nimasi shaxs yashab olgan odamlar bu nima insonni olloh bergan narsasini inson unutganligi bu ya'ni inson o'zi bu bechoraligini esdan chiqarib qo'ygan ya'ni ibn tayma rahimulloh aytganlaridek anal mukaddiy va bil muqaddi kana avi vajaddiy deb men yoki mukdi deb ham aytilgan men bir bechoraman bechorani o'g'liman otaman bubvam ham o'zi bechora o'tib ketgan mana bu faqir odamni gapi bu biz o'zimiz ham otalarimiz ham buvalarimiz ham bechoramiz bizga olloh taolo berganchalik fazlidan o'sha narsa boshqa narsa hech qanday bizni qo'limizda hech narsa yo'q degan tushuncha qayerdayu bu boyib qolgandan keyin ular va otalariga uzoq vaqtlar alloh taolo bir ne'matni bergandan keyin qalbi ko'r bo'lib qolib turib rububiyat davo qilqayerda bo'ladi xudoyligingni yig'ishtir bor xudojo'yligingni mana shga borib qil ro'moling o'rayotgan bo'lsang bor sen dindorligingni uyingda qilasan katta xolangnikida qilasan masjidingga borib qilasan degan odam bunchalik darajada katta gapirish bunchalik jur'atga sabab uni alloh taolo o'sha ne'mati bilan shunday g'ururlantirib qo'yganligi va uni otalariga ham o'shanday ne'matlar bo'lgan bunga ham bo'lgan bu esdan chiqarib qo'ydi endi ollohni bu istidroj sunnati deyiladi bu alloh taolo shunday yuqoriga olib chiqib uni tagidan narvonni olib qo'ygan o'sha joyda qolib ketib qolgan bu odam ana yani endi o'ylaydiki men deb o'ylaydi hamma narsa men orqali bo'ladi men shunaqaman deb men men deb gapiradigan bo'lib qoladi inson alloh taolo bularni bu tushunchasini to'g'irlash uchun aytyaptiki ular qaramaydilarmiki biz yerni har tarafidan qisqartirib olib boryapmiz ya'ni atrofdan qarasin yer odamlar mana mushriklar qarasin ularni safi borgan sari torayib mo'minlarni safi kengayib boryapti ya'ni bu narsa haqni mana odamlar tanib mana qurayishni butun inkor qilgani bilan atrofdagi odamlar unisi bunisi bunisi qishloqlar keyib iymon keltirib ketyapti borgan sari qishloqlar musulmonlar tarafiga o'tyapti ular g'olib bo'ladimi ular ollohga kuchi yetadimi g'olib bo'lib xuddi namrud olloh bilan urushaman deb askarlari bilan chiqqan deyiladi o'shanda alloh taolo o'zini askarlarini ya'ni chivinlarni yuborgan kelib turib bittasi uni burniga kirib miyasini yeb o'sha birov gapirsa to'qmoq turar ekan oldida to'qmoq bilan miyasiga bir ursa o'sha bir siltanganda o'sha chuvin sal to'xtasa qulog'iga gap kirar ekan oxiri bir qattiqroq uringlar bo'lmayapti deganda chidolmasdan yonidagi o'zi ishonchli odamni bir urib o'ldirib qo'ygan ekan namrudni butun dunyoni qo'lga olgan podshoh bo'lgan o'shanday odamlarga shunchalik e, ya'ni kuchi mana shunda narsaga yetmayapti bitta chivunga yetmayapti bitta virusga yetmaydi kuchi afahumul <laughs> g'olibun ya'ni biz g'olib bo'lamiz deb o'ylaydimi ollohdan hech kim g'olib bo'la olmaydi vallohu g'olibun ala amri olloh va taolo o'zini ishida g'olib olloh bir narsani xohlasa la muaqqib alloh va taoloni hukmidan hech qachon qaytaradigan bir to'sib qoladigan narsa bo'lmaydi inshaalloh suhbatimiz davomi bor vaqtimiz o'zi bo'lib qoldi qarangki olloh subhanava taolo qanchalik o'zini kitobini nur hidoyat va rahmat qilganligini bizni hayotimizda bizga tugun bo'lib turgan narsalarni ochadi qur'on mana shu ko'zimizni ochishga chaqiradi qalbi ochiq bo'lgan odamlar bu narsalarni hech birini inkor qilolmaydi va faqat xursand bo'ladiki alhamdulillah olloh o'zini tanitdi alloh va taolo qalblarimizni qur'on nuri bilan nurlantirsin bilmaganlarimizni o'rgatsin o'rganganlarimizga amal qilishlikka allohim tavfiq bersin alloh taolo hammamizni qur'on ahlidan qilsin qur'onni bizga رحمة وفوائد مزجه وجدب له قلب في دعوة الجنة لردا نبينا لرسد قيلار شو هذا وصالحه لربلان حما اللهم آمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته